Do'stlar, sizlar bilan Gamer. Bugungi videomizda bizni baqlamizda sizlar degan videoni bosamiz. Sizlar kanalga o'tib obunalarni bosib qo'yinglar. Addi shu yurakdan. Mening maqsadim 700 ta, hamma biladi, bola sizlar. O'tgan videoda aytgandim men, konkursda yutib chiqqanimda mana bu shu kanalga o'tib obunalarni bosib qo'yinglar. Mana kanali nomigacha bor bola. Men qilaman, qayerdadir chiqadi. Sizlar kanalga o'tib obuna bo'lib qo'yinglar. Yutgan inson shu bo'ldi. Like ham kim ko'p yig'sa deganman. Mana shu ko'proq ham like yig'di. Sizlar kanalga o'tib obuna bo'linglar. Yana konkursni aytib o'taman. Bilasiz, biladi ko'plar. Nechinchi, qayoqda, nechinchi 20 oktyabrda konkursi boshlanadi. Joylar cheklangan. Uchta o'rin bor. Uchta o'rin bor. Uchta o'rin: bir, ikki, uch. Uchinchi o'rin, birinchi o'rin, ikkinchi o'rin bo'ladi. Uchinchi o'ringa kanalni reklama qilish. Ikkinchi o'ringa yana bu narsalar. Shuning uchun sizlar kanalga o'tib obuna bosib qo'yinglar. Birinchi o'ringa aytmayman. Birinchi o'ringa kanal. Mening ikkinchi kanalim. Shu ham konkursda qatnashadi. Lekin hali emas, hali emas, hali emas. 10 kishi odamni qabul qilaman. Obunachilarni tanlab olaman. Birinchi o'yinchi Kraken MCD. Hali aytaman, ko'plari bor. Shular ham konkursga qatnashadi. Daqiqasi 10 ming o'zim qo'shadiganlar bilan 5 ta o'zim qo'shaman. Sizlar konkursga o'zinglar qo'shilasizlar. Konkurs shu YouTube'da bo'ladi. Har bitta video chiqsa, sizlar ana shunga o'tib obuna bosib qo'yinglar. Ishonarli bo'lsa menga bola. Sizlar shu uchun kanalga o'tib obuna bosib qo'yinglar. Iltimos. Konkurs ham boshlanadi yaqin oralarda. Qoidalar shunaqa. Sizlar oddiy kanalga o'tib obuna bo'lib qo'yinglar va konkursga bunaqa stiker tashlanglar. Ana shundan keyin bo'ladi. Uchta o'rin bo'ladi. Bir, ikki, uch bo'ladi. Yana boshqa konkurs payti tushuntiraman. U ham zo'r video bo'ladi. Akkaunt birinchi o'ringa qo'yiladi va akkauntim. Akkauntni paroli kerak, parolni uchta yaqin oralarda shu konkurs boshlanadi. Birinchi o'ringa akkauntim, xohlasanglar yutib olsangizlar ham bo'ladi. Sizlar konkursga qatnashib qolinglar. Vaqt cheklangan. 20 oktyabrdan konkurs boshlanadi. Keyin har bitta kommentga qanaqadir boy aytgan ana shunaqa stiker hozir ham ko'rsataman. Bunaqa stiker tashlaysizlar. Tashlaysizlar bola. Sizlar kanalga o'tib obuna bosib qo'yinglar. Yozgan inson va kommentda bir-biri qilamiz. Hokazo sizlar kanalga o'tib obuna bosib qo'yinglar. Короче, reklama qilayotgan kanallar ham bor. Konkursda reklama qilinadi, uchinchi o'ringa qo'yiladi. Kecha yutgan ham odam bor. Sizlar kanalga o'tib shuncha obunani bosib qo'yinglar. Tez-tez 700 ta bo'lmoqchiman, bilasizlar. 700 taga birgina obunani tirs-tirs bosib qo'yinglar bo'ldi. Все. Bola, shuncha obunani bosib qo'yinglar. Mening maqsadim shu, shuncha obunani bosib tashlanglar, tirs-tirs obuna, tirs-tirs like, tirs-tirs obuna. Давай, давай. Kommentga ham yozib qoldiringlar. Kim, qaysi youtuberlar qatnashsin konkursga aytmayman. Unaqa aytmayman, 5 kishi o'zim qo'shaman. 15 kishi bo'lyapti. Vaqtlar cheklangan, 23 oktyabrda bo'lib o'tadi. 23 oktyabr mana chekkalarda turadi. 23 oktyabr, 23 oktyabrda konkursi boshlanadi. Va sizlar kanalga o'tib shuncha obunani bosib qo'yinglar. Tez tez tirs tirs obuna, tirs tirs like. Все, do'stlar, все. Опа. Ух, качок. Do'stlar, men aytganim, yana bir bor, konkurs 20 oktyabr, vaqtlar cheklangan. Ja cheklanmagan, menga o'xshab. Sizlar kanalga doim obuna bo'lib bosib qo'yinglar, chunki vaqtlar cheklangan emas, ja unaqa deb o'ylaganman. Bu WhatsApp nima bo'ldi menda? Mayli, shoshilmasdan boraveramiz. Menga yana ikkita chiqdi. Sizlar, o'zimni o'zim o'ldirdim. Tinitimlab puff etib qoldi, bo'ldi. Все, do'stlar. Sizlar kanalga o'tib obuna bosib qo'yish uchun. Beshta like, birinchi like сразу beraverdim-da. Vau, do'stlar, mana shuncha narsalar sotilib yotsa, uyatmi? Uyatmi? O'zim olti olmani yemaganman-da, o'zim ham ko'rmay. Ko'rmaganman hali olti olmani olish, yeyish kerak, yeyish kerak narsalar. Ko'rmaganim uchun botga o'xshab o'lib qoldim. Menga boshqa narsalar yo'q desam, tushayotgancha sachrabdi, kabon, yana boshqa narsalar va hokazo chiqdi. Mana kabon otilyapti. Короче, kanalga o'tib obuna bosib qo'yinglar. Mening maqsadim shuncha 700 ta sizlar kanalga o'tib birgina obunani bosib qo'yinglar. Nima bo'ladi, bolalar? Давай, давай. Kanalga o'tib obuna, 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 bu da takrorlanmas va obuna. Do'stlar, zo'r o'ynayapman. Montaj qilish ham bor. Sizlar kanalga o'tib obuna bosib qo'yinglar. Shu joyda video tugaydi degan sizlar kam oldi, bilaman. Hali 12 soat gapiraman, do'stlar. Короче, sizlarga aytganimdek, konkurs ketyapti. 20 oktyabrda konkurs boshlanadi. Tezlik, vaqtlar cheklangan. Planlar bo'ldi.